Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun biz ma'ruzamiz mavzusi tish pulpasi va pulpaning tuzilishi va funksiyalari haqida. Ma'ruzamiz maqsadi pulpaning anatomik tuzilishi va vazifalari haqida tushuncha berish. Biz tish pulpasini ko'rib chiqqanimizda tish pulpasi yumshoq siyrak biriktiruvchi to'qimadan iborat. Tish pulpasi tish bo'shlig'i va ildiz kanalida joylashadi. Pulpaning toj va ildiz qismlari tafovut qilinadi. Ko'p ildizli tishlarda ildiz va toj pulpaning orasidagi chegara ildiz kanallariga kirish joyida o'tadi. Bir ildizli tishlarda toj pulpasining ildiz pulpasi hech qanday chegarasi davom etadi. Toj pulpasi tish bo'shlig'ida joylashib, bo'shliq shaklini takrorlaydi va bo'shliq dumpoqlariga mos ravishda pulpaga shoxlar pulpa shoxlari deb ataladi. Ildiz pulpasi va periodontning chegarasi bo'lib, ildiz cho'qqisi teshigi hisoblanadi. Ildiz pulpasi soni kanallari soniga teng bo'ladi. Tish pulpasi bu tish bo'shlig'ida joylashgan siyrak biriktiruvchi to'qima bo'lib, u asosiy hujayralar aro modda, hujayralar, tolali elementlar, qon va limfa tomirlar, nervlardan iborat bo'ladi. Bundan tashqari, ildiz kanaliga apiksdan kirish joyida Gertvik tini mavjud. Va bu yerda malyasi orolchalari bo'lib, unda embrional rivojlanish davrida qolib ketgan epiteliylar mavjud. Bu epiteliylar natijasida ayrim holatlarda o'sma kasalliklar rivojlanish uchun pulpa xizmat qiladi. Pulpa hujayralari hujayralararo moddada ishlab chiqariladi. Pulpa tolalari esa pulpa sistemasining asosini tashkil etadi. Pulpaning asosiy moddasini tarkibi mukoprotein va geksazamin, glikoprotein va mukopolisaxaridlardan iborat. Barcha almashinuv jarayonlari shu asosiy moddada kechadi. Metabolitlar oldin shu moddada erib, qon tomirlar va hujayralarga suriladi. Bu modda doimiy polimerizatsiya va depolimerizatsiya jarayonida dinamik tenglikda turadi. Ushbu moddalarning polimerizatsiyasidan pulpaning holatiga bog'liq bo'ladi. Pulpada yallig'lanish yuzaga kelganda hosil bo'lgan proteolitik fermentlar ta'sirida asosiy modda depolimerizatsiyalanadi. Shunday qilib, pulpaning hayotchanlik holati asosiy modda almashinuv jarayonlari bilan chambarchas bog'liq bo'ladi. Pulpa tolalari. Pulpada kollagen va retikulin tollar mavjud. Elastik tollar pulpada topilmagan. Pulpadagi qon tomirlar va odontoblastlar atrofida retikulin tollar joylashadi. Retikulin tolasi hujayralar aro bo'shliqni to'ldiradi. Ular kollagen tollarini aylanish xususiyatiga ega. Shuningdek, pulpadan boshlanib, odontoblastlar orasidan o'tib, dentinga chiquvchi argirofil tollar, ya'ni korf tollari nomi bilan yuritiladi. Va ular dentinning fibrin asosini tashkil qiladi. Tish pulpasida bu holatlarni joylashishini ko'rish mumkin. Diffuz tollar xotik joylashib, tutamli tolalar tutam bo'lib, qon tomirlar yo'nalishi bo'yicha joylashadi. Tish pulpasida tutamli tollar ko'proq uchraydi. Yosh pulpada kollagen fibrillar ko'p uchraydi. Ularning soni yosh ulg'aygan sari ko'paya boradi. Lekin yoshdan istisno ildiz pulpasida tolalar ko'p aniqlangan. Hujayra elementlari esa ildiz qismida kam, toj qismida ko'p bo'ladi. Pulpa hujayralari. Ko'pgina olimlar fikricha pulpada 3 ta hujayraviy qavatlar topilgan. Bular periferik qavat, subodontoblastik qavat va markaziy qavat.
periferik kavatta mahsus hücrelerden yani 2-3 katar joylaşken birbirine yakın bulgen adantablastlardan ibaret. Bu hücreler birbirinden biraz farklıdır. Adantablast tana ve usumtalardan ibaret. Usumtaları iki hıl periferik marka ve markezi bulup periferik usumtaları peridintin ve dintinde joylaşıp imal dintin birikmasına yitip keladı. Markazi usumtası pulpada joylaşadı. Adantablast hücreleri aval yoki çoksumon şakilge ike. Sitoplazmanın bazal kısmındaki kabuğu bilan çigirenlengen yadro joylaşadı. Uzak kabuğu ikide membrana, taşkı ve içki membranalardan ibaret. Yosh hücreleri uzak aval şakildi ve tiks konturlu bulsa, yitilgen adantablastlarının şakli çuzunço, hamda ularının yadroları notiks şakildi. Adantablastlar sitoplazması hücreleri organoidlarga boy buladı. Adantablastlar funksiyası bu asosiy moddanı ve kollagen fibrillalarını hosil kılıç bulup soplanadı. Oralık kavatta mayda yıldızsımon hücreler pulpasitlerden ibaret buladı. Bu hücrelerin kub usumtaları bu. Pulpasitler uzara birbiri bilan adantablastlar bilan dismosomalar yordamida birikadi. Pulpasit sitoplazmasida yadro aval yoki chuzunchoq shaklda joylashadi. Markaziy qismida hujayra organoidlari kuzatiladi. Markaziy qavatda fibroblast, gistiosit, plazmatik hujayralar, limfosit va monositlar kabi hujayralar mavjud. Fibroblast pulpaning eng ko'pchiligini tashkil etuvchi hujayra hisoblanadi. Fibroblast sitoplazmasida mitoxondriya, ribosoma va fibrillalar joylashadi. Yadro aval yoki chuzunchoq shaklda. Hujayra atrofida va retikulin tollar kuzatiladi. Fibroblastlarning asosiy vazifasi pulpaning asosiy moddasini shakllantirish va kollagen tollarni hosil qilish hisoblanadi. Gistiosit pulpaga bakteriyalar tushsa yoki modda almashinuv buzilsa, bu hujayralar faollashadi va harakatchan makrofaglar xususiyatini bajaradi. Ular yod modda bakteriyalarni yutadi. Plazmasit bu plazmatik hujayralar bo'lib, uzagi aval yoki yumaloq xromatin saqlaydi. Intak pulpada plazmasitlar kam miqdorda bo'lsa, yallig'lanishda ular ko'payadi. Plazmasitning asosiy vazifasi globulin va antitela ishlab chiqarish hisoblanadi. Bazofil granulosit va netrofil granulositlar yumaloq yoki aval shaklda. Ikki konturli membrana bilan o'ralgan hujayralar bo'lib, ularning uzagi segmentlangan sitoplazmasida netrofil va bazofil granulalar mavjud. Ushbu granulalarda DNK, RNK, nordon fosfataza, peroksidaza kabi gidrolitik fermentlar topilgan. Bu hujayralar himoya funksiyasini bajaradi. Limfosit katta yadroli, har xil kattalikdagi xromatin saqlovchi aval shakli hujayralar hisoblanadi. Limfositning sitoplazmasida mitoxondriya, ribosoma, Golgi kompleksi elementlari hamda lizosoma va pinositozli pufaklar kuzatiladi. Pulpaning tolasi kollagen va retikulin tollar bilan namoyon bo'ladi. Ayrim mualliflarning fikricha tolalar pulpada ikki tipda yo'nalgan: diffuz va tutam sifatida. Yosh pulpada kollagen tollar kam, keyinchalik ularning soni ko'payadi. Pulpaning toj va iltiz qismlarini gistologik jihatdan bir oz farqi bor. Ildiz pulpasida yo'g'on qon tomir va nervlar kollagen tollar tutamlariga o'ralgan holda bo'lsa, toj pulpasida hujayra elementlari ko'proq, tollar esa kamroq joylashadi. Keyingi to'qima bu pulpada qon bilan ta'minlanishi.
Polpaning oziqlantiruvchi qon tomirlar ildiz uchi apiksdan perisimin sohasidan kiradi. Lekin bu qon tomirlar yakka emas, chunki ildiz kanaldagi kanalchalar orqali qo'shimcha arterial va venalar kuzatiladi. Keyingi to'qima bu polpani innervatsiyasi. Apiksdan pulpaga qon tomirlar bilan birga yuqori va pastki jag' nervlaridan nerv tarmoqlari tishning medial, distal, tanglay, lunj va til tomonlaridan pulpaga kirib, periodontga chiqib ketadi. Toj pulpasida mielin qobiqsiz tollar va nerv oxirlari kuzatiladi. Bunday nerv elementlari frontal guruhdagi tishlarda chaynov tishlarga nisbatan ko'p uchraydi. Pulpaning fiziologiyasi, pulpaning quyidagi muhim funksiyalari mavjud. Birinchisi trofik, himoya va plastik. Trofik funksiyasi pulpada qon va limfa tomirlari ko'p bo'lgan uchun asosiy moddada oziqlanishni amalga oshiradi. Ishlab chiqarilgan mahsulotlar esa venalar orqali chiqib ketadi. Tish qattiq to'qimalarini oziqlanishi odontoblast o'simtalari orqali amalga oshiriladi. Ildiz sementi va qisman dentinni oziqlanishi periodont tomirlari orqali bajariladi. Undan tashqari og'iz bo'shlig'ida og'iz suyuqligi orqali, ya'ni sulak orqali emalga yetib keladi. Inson qarigan sari pulpaning trofik funksiyasi pasayadi. Shuning uchun tishning qattiq to'qimasida har xil tishning nokaroz kasalliklari rivojlanadi. Himoya funksiyasi retikul endotelial tizimdagi gistositlar hisobiga himoya funksiyasi bajariladi. Patologik holatlarda gistositlar harakatini makrofaglarga aylanib, fagositoz jarayonida qatnashadi. Ayrim mualliflarning fikricha, himoya vazifasini qon tomirlari, endotelial hujayralari ham bajaradi. Plazmositlar esa antitela ishlab chiqaradi va himoyani bajaradi. Gistologik tekshiruvlar natijasida shu narsa ma'lum bo'ldiki, fibroblastlar patologik uchoq atrofida fibroz kapsulani hosil qilishga qatnashadi. Fagositoz funksiyasi neutrofil granulositlarda ham bajaradi. Keyingi funksiyasi bu plastik funksiya, himoya funksiyasi bilan chambarchas bog'liq. Dentin kanallarini obliterasiyasini, ya'ni berkilib qolishi uchlamchi regulyator dentinni hosil bo'lish bilan barit chegara hosil qilib, pulpani tashqi ta'sirlardan himoyalab turadi. Plastik funksiyasi tishning shakllanish davridan boshlanib, bir umr davom etadi. Tishni rivojlanish davrida birlamchi dentin rivojlanadi. Tish chiqqandan so'ng dentinning shakllanishi davom etadi va bu ikkilamchi dentin hosil bo'ladi. İkilamchi dentin hisobiga tish bo'shlig'i kichiklashadi. Uchlamchi dentin esa patologik omillar ta'sirida dentin kanalchalarida yuqori darajada minerallashgan jarayonni hisobiga rivojlanadi. Minerallanish turli mikroelementlar, kalsiy, fitor, kristallar hisobiga rivojlanadi. Bu ushbu slaydda mana dentikllarning joylanishiga ko'ra bo'lingan. Erkin hamda devor oldi interstitial qavatlarda. Ushbu ma'ruzamiz qisqacha ushbulardan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.